Assalomu alaykum do'stlar. 12-chi kanal taqdim etadi. O'zbekiston sayyoramizning eng markaziy va qulay qismida joylashgan. U O'rta Osiyo davlatlari orasida o'zining rivojlanish jarayoni bilan tillarga tushmoqda. Ammo dunyo xalqlari hali ushbu mamlakat haqida ko'p ma'lumotlarga ega emas. O'zbekistonga nisbatan turli fikrlar, turli qarashlar bildiriladi. Bu yerning qonunlari juda qat'iy ekanligi haqida aytiladi. Balki haqiqatan ham kimlar uchundir O'zbekiston qonunlari qat'iydek ko'rinar, ammo bu o'zgalar nigohida bo'lgani kabi diktatura mamlakati emas. O'rta Osiyoning qoq yuragida joylashgan ushbu mamlakatda ochiq dengizga chiqish yo'llari yo'q. Aslida o'lka ochiq dengizdan shunchalar uzoqda joylashganki, uning chegaradosh qo'shnilarida ham dengizgacha chiqish imkoni mavjud emas. Bu esa uning quruqlikdagi eng yirik mamlakatlardan biri ekanligini anglatadi. O'zbekiston o'zining tabiati, go'zal manzaralari bilan tillarga tushgan. Mamlakatning janubiy sharqiy qismida Tyanshan tog'lari joylashgan bo'lib, uning balandligi dengiz sathidan 7000 metr yuqorida va u O'rta Osiyo hamda Xitoyni ajratib turuvchi chegara sanaladi. Mamlakatda Qizilqum sahrosi ham joylashgan. U mamlakatning kattagina qismini egallaydi. Sahroda inson zotini topish juda qiyin. Farg'ona vodiysi esa tog'lar qurshovidan o'rin olgan. U O'zbekiston va umumiy O'rta Osiyoning eng hosildor qismi hisoblanadi. Vodiyning yerlari bunday hosildor ekanligiga sabab uning hududidan Norin va Qoradaryo oqib o'tganligidir. Ular hududni suv bilan doimiy ravishda ta'minlab turadi. Garchi mamlakatning siyosiy markazi Toshkent shahri bo'lsa ham, aholi eng zich joylashgan hudud aynan Farg'ona vodiysidir. Bu esa uni mamlakatning demografik va qishloq xo'jaligi markaziga aylantiradi. O'zbekiston barcha O'rta Osiyo mamlakatlari bilan chegaradosh bo'lgan dunyodagi yagona mamlakatdir. Toshkentning siyosiy boshqaruvi esa ularga ham o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. O'lka O'rta Osiyoda kattaligi bo'yicha 2-chi o'rinda turadi. Aholi soni bo'yicha esa 1-chi o'rinda. Ushbu mamlakatda 31 million nafar inson istiqomat qiladi. Aslida O'rta Osiyoliklarning aksariyat qismi ham O'zbekistonning chegarasiga yaqin bo'lgan hududlarda hayot kechiradilar. Misol uchun etnik o'zbeklar Qirg'iziston aholisining 7%, Tojikistonda 12%, Turkmanistonda 18% ko'rsatkichlarini tashkil qiladi. 3 million nafar o'zbeklar Afg'onistonda yashaydilar. O'zbeklarning butun O'rta Osiyoga tarqalgani esa mana shu ko'rsatkichlardan ham juda yaxshi ma'lum. Mamlakat neft, gaz va oltin zaxiralariga ham boy sanaladi. Paxta yetishtirish bo'yicha dunyodagi yetakchi o'rinlarning birida, eksport qilish bo'yicha 1-chi o'rinni egallagan. Ushbu omillar esa davlatga tashqi siyosatda kuchli mustaqillikka erishish uchun imkon beradi va buni O'rta Osiyo mamlakatlarining hech birida uchrata olmaysiz. Umumiy olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston iqtisodiyot jihatdan rivojlanayotgan, siyosiy jihatdan barqaror mamlakat hisoblanadi. Uning strategik pozitsiyalari esa jahonning yirik mamlakatlarini o'ziga qaratgan. Ayrim mamlakatlar imkon qadar o'lka poytaxtiga yaqinroq bo'lib olish uchun harakat qilishadi. Ana shunday mamlakatlardan biri Xitoy bo'lib, u hamisha O'zbekiston bilan o'zaro aloqalarni yo'lga qo'yish tarafdori bo'lib kelgan. Rossiya uchun esa mamlakat Janubiy Osiyoga o'tish darvozasi hisoblanadi. Toshkent o'zini O'rta Osiyodagi eng kuchli siyosiy markazlardan biri sifatida ko'rsatib bo'lgan. O'lkadagi madaniyat, bag'rikenglik tushunchalari ham juda yuqori baholanadi. Aholining asosiy qismi islom diniga e'tiqod qiluvchi musulmonlardir. Ammo o'lkada boshqa din va millat vakillari ham totuvlikda, qo'lni qo'lga berib, ahil-inoq bo'lib yashaydilar. O'lkada hech qachon millat ajratish muammolari bo'lmagan. O'zbeklarga bolaligidanoq boshqalarga bag'rikenglik bilan munosabatda bo'lish tarbiyasi singdiriladi. Hududdagi boshqa millat vakillari ham ana shunday ajoyib muhitda yashaydilar. Tan olish kerakki, mamlakatda poraxo'rlik va korrupsiya masalalari ham yo'q emas. Ammo bugungi kunda hukumatga unga qarshi juda qat'iy jazolar belgilangan va vaziyat sekinlik bilan ammo qat'iy ravishda yaxshilanib boryapti. O'lkada poraxo'rlikka yo'l qo'ygan shaxslar qattiq jazoga tortilmoqda. Ularni ko'p hollarda ozodlikdan mahrum qiladilar. Tarix sahifalarini o'qib chiqadigan bo'lsangiz, Farg'ona vodiysi chegaralari Sovet hukumatı tomonidan atayin urush keltirib chiqarish, hududda kuchli hokimiyatning oldini olish uchun shakllantirilganini bilib olishingiz mumkin. Buning asl sababi Sovet hukumatini dahshatga solgan narsa, qadimda mazkur hududning juda kuchli siyosat yurita olganligidir.
Farg'ona vodiysidagi vaziyat shu sababli ham doim nazorat ostida bo'lgan va Sovet hukumatining jirkanch maqsadlari amalga oshmasligi uchun kerakli choralar ko'rib kelinadi. Bir qarashda mamlakatning asosiy nuqtalaridan biri bo'lmoq Farg'ona vodiysi ulkaning boshqa qismidan yaqqol ajralib qolgandek. Bu xaritalarda aniq ko'rinmasligi mumkin, ammo hudud haqiqatan tog'lar tizmasining ortida joylashgan. Bu yerga o'tib olish uchun esa Xo'jand tog'laridan borish ham mumkin. Bu esa mamlakatning siyosiy markazi bo'lmoq Toshkent shahri va uning yana bir nuqtasi bo'lmoq Farg'ona vodiysini bir-biridan uzoqlashtirib qo'yish uchun atay qilingan reja edi. O'z paytida mamlakatdagi kelajak istiqbollari Sovet hukumatining tinch uxlashi uchun yo'l bermagan. Shu sababli ham ular imkon qadar hududni murakkab usulda joylashtirishga uringanlar. Shunga qaramasdan ulkaga qo'shni davlatlar bilan doim yaxshi aloqada bo'lgan. Farg'ona vodiysi tomon borish yo'llari so'nggi yillar ichida juda o'zgardi. Kerakli joylar ta'mirlandi, yangi qulayliklar yaratildi. Bu esa uzoq manzilning yaqinroq bo'lish uchun yordam beradi. Sovet ittifoqi parchalangandan keyin Tojikiston va Qirg'iziston Farg'ona vodiysi hududida gidroelektrostansiyalar qurish tarmog'i bilan qiziqa boshladi. Ammo bu O'zbekistonga ma'qul kelmadi. Eng yomoni ushbu g'oyani bir necha yillar davomida Moskva ham qo'llab-quvvatladi. O'z vaqtida bu Toshkentning ta'sirini kamaytirishi mumkin bo'lib qolardi. Farg'ona vodiysidagi hosildor yerlar va suv havzalari begona ko'zlarning nazariga ham tushdi albatta. Bunda siyosiy jirkanchliklar Farg'ona vodiysiga changga soldi. Ko'p yillardan beri inoq yashab kelayotgan millat vakillari o'zaro nizoga borib qoldilar. Ana shu qabih o'yinlar sababli ko'plab insonlar jabr ko'rdi. Ko'plab odamlar o'z uylaridan ayrildilar. Shunga qaramay O'zbekiston hukumatı chegaradagi vaziyatni barqarorlashtira oldi. O'zbekistonda dengizga chiqish yo'li bo'lmagani uchun ham uning iqtisodiy rivojlanishida qo'shni mamlakatlarning o'rni katta. Shu sababli ayrim mamlakatlar uni qo'shni davlatlar bilan atay urushtirib qo'yishga ham harakat qildi. Bu o'rindagi yagona kamchilik uning demografik va siyosiy markazlari bir-biridan uzoqlashtirib qo'yilganligidir. Mamlakat iqtisodiyotining asosiy tarmoqlaridan biri paxta yetishtirish hisoblanadi. O'zbekiston paxta yetishtirish bo'yicha dunyodagi eng kuchli mamlakatlar o'ntaligiga kiradi va dunyodagi eng yirik paxta eksportchisi hisoblanadi. O'z vaqtida paxta dalalarini ta'minlash uchun kerakli suv Orol dengizidan yo'naltirilgan. Ayrim hududlarda paxta bor, lekin suv yo'q. Suv yaqin joyda esa paxta yaxshi o'smagan. Ana shu shoshilinch qarorlar SSR davrida suvni o'zboshimchalik bilan sarf qilinishi og'ir oqibatlarga olib keldi. Sovet paytlaridan qolib ketgan ana shu og'riqli jarohatni Orol dengizida yaqqol ko'rish mumkin. O'z vaqtida dunyodagi eng katta ichki suv havzalari qatorida 4-chi o'rinda turgan Orol bugun deyarli qurib bo'lgan. Bugungi kunda Orol avvalgi ko'rinishining 3dan 1 qismiga to'g'ri keladi xolos. Bundan tashqari Oroldagi quruqlik va tuzning ko'p ekanligi kuchli tuz bo'ronlariga olib keladi. Ushbu bo'ronlar tuzni 80 km uzoqlikka qadar yetaklab boradi. Bu esa hudud landshafti va ekotizimi va odamlariga katta zarar yetkazadi. O'simliklar va jonivorlar halok bo'layotgan bir paytda hudud quruq sahroga aylanib qolmoqda. Bir zamonlar insonlar tomonidan amalga oshirilgan noto'g'ri harakatlar oqibati bugungi kunga kelib, butun mamlakat ekologiyasiga ta'sir ko'rsatmoqda. O'z vaqtida buyuk imperiyalarning mavjudlik paytlarida O'zbekiston ko'plab mamlakatlarni bog'lovchi muhim zanjir bo'lib xizmat qilgan. Qadimgi o'zbek shaharlari esa ko'plab sivilizatsiyalarning beshigi edi. Buxoro, Samarqand, Xiva kabi shaharlar madaniyat, savdo va siyosat markazi bo'lgan. O'zbekiston tarixiga Mo'g'ullar bosqini juda katta talafotlarni boshlab kelgan. Ularning hujumidan keyin hududdagi ko'plab joylar vayron bo'ldi. Keyinchalik Temuriy zodalar o'rkani yana imperiya shakliga keltirib, uni adolona tarzda boshqarishdi. Oradan bir necha asr o'tib O'zbekistonning qadimgi hududlariga Rossiya bosqinchilari kirib keldi. Zamonaviy O'zbekiston mana shu boy tarixning asl merosxo'ri hisoblanadi. SSR parchalanib ketgandan keyin O'zbekiston tashqi nazoratdan butunlay mustaqil bo'ldi. O'lkada siyosiy barqarorlik holatini yuzaga keltirish uchun ko'p harakat qilindi. To'g'ri, butun mamlakat odamlarini ideal tarzda yashaydi deya aytish qiyin, ammo ular o'zlarini baxtli his qiladilar. Iqtisodiyot sohasi jadal sur'atlarda rivojlangancha xalqaro sahnaga chiqib boryapti. Geoiqtisodiy jihatdan mamlakat hamon Rossiya bilan yaqin sherikdir. Ushbu ikki mamlakat orasidagi hamkorlik aloqalari ko'plab sohalarni qamrab olgan. O'zbekiston va Rossiya savdo aloqalari muhim iqtisodiy ahamiyatga ega.
o'lka iqtisodiyotida Rossiya mahsulotlarining o'rni katta bo'lsa ham, oxirgi yillar ichida o'z mahsulotlari bilan butun dunyoni qamrab olgan Xitoy o'zbek bozorlarini ham egallab bormoqda. O'tgan yilning may oyida Toshkent va Pekin o'rtasida qiymati 20 milliard dollarlik kelishuvlar imzolandi. Xitoy o'zbek infratuzilmasini zamonaviylashtirish va yaxshilash uchun imkon qadar yordam berishini aytdi. Sababi O'zbekiston bozorlari Xitoy uchun juda katta ahamiyatga ega. AQSh bilan aloqalarga kelsak, ular orasidagi munosabatlar 2005-yilda nizolar sabab uzilib qolgandi. Sababi AQSh bir necha bor O'zbekiston hududida etnik tartibsizliklarni keltirib chiqarishga uringan, odamlarni bir-biri bilan urushtirib qo'ygan. Shu sababli ham o'lka AQShdan uzoqlashish siyosatini olib bordi. G'arb ham bunga javoban Toshkentdan uzoqlasha boshladi. Ammo uzilgan aloqalarni qayta tiklash va o'rtadagi do'stona aloqalarni yangi bosqichga olib kirish uchun prezident Shavkat Mirziyoyev o'z lavozimiga ishga kirishganidan keyin AQSh bilan yaqinlashishga harakat qilyapti. Ushbu insonning amalga oshirayotgan ishlari haqiqatdan olqishga arziydi. U o'lka hududidagi ko'plab muammolarni oqilona tarzda hal qila oldi. Qo'shni mamlakatlar bilan ham yaxshi aloqalarni yo'lga qo'ygan. Ko'plab mahkumlar qamoqdan ozod qilindi. Insonlar o'z uylari bag'riga qaytdi. Ammo hukumatdagi lavozimlarning ko'pi uchun aqlli va harakatchan insonlar yetishmaydi. Yangi hukumat o'lkadagi valyuta bozorlarini ochdi. Toshkent bu borada juda ko'p ishlar qilyapti. Iqtisodiy rivojlanish va inson huquqlarining yuqoriga ko'tarilishi yaqqol sezilmoqda. Ammo prezident qanchalar harakat qilmasin, uning qo'l ostidagi ayrim amaldorlar o'z mansabidan shaxsiy maqsadlarda foydalanish va korrupsiyaning rivojlanishi uchun yo'l qo'yib beryapti. Shu sababli ham ayrim amaldorlar lavozimlaridan ozod qilinmoqda. Mirziyoyev bu borada yangi va qat'iy usulda ish olib borishni ma'qul bildi. Mamlakatga keragi ham aynan shu edi aslida. O'zbekiston Markaziy Osiyoning qoq o'rtasida joylashgan mamlakat bo'lgani uchun ham Rossiya, Xitoy va AQSh tomonidan unga katta qiziqish bildiriladi. Bu bir vaqtning o'zida foydali va mas'uliyatli narsa. Bundan to'g'ri foydalanish uchun esa Toshkent nafaqat ichki siyosatni to'g'ri olib borishi, balki xalqaro maydonda ham o'zining o'rnini ko'rsata olishi kerak. Bir mintaqa, bir yo'l loyihasida unga katta ishonch bildirilyapti. Ushbu imkoniyatdan esa mamlakat o'rinli foydalangan holatda o'zining ichki tuzilmasini yangidan mukammallashtirib olishi mumkin. Buning uchun unda inson kapitali yetarlicha, ammo o'lka hukumatı boshqa dirijava mamlakatlardan qarz olish paytida o'ta ehtiyotkor bo'lmog'i darkor. Bundan tashqari mamlakatdan dengizga chiqish yo'li bo'lmagani uchun ham u qo'shni mamlakatlar bilan yaxshi aloqalarni saqlab turishi kerak. Bu haqiqatdan ham yaxshi siyosat yo'li va hukumat bu borada ajoyib ishlarni amalga oshirmoqda. Oqibatda O'zbekiston mahsulotlari Turkiya, Eron, Pokiston va Janubiy Koreya bozorlariga kirib bora olyapti. Shu bilan birga O'zbekiston davlat organlarini qattiq nazorat ostiga olishi va bu yerdagi korrupsiyani tak-tugi bilan yo'q qilishi talab etiladi. Bu mamlakatga bir vaqtning o'zida g'arb kompaniyalarini jalb qilish va shu bilan birga Xitoy hamda Rossiya investitsiyalardan mahrum bo'lmaslik uchun imkon beradi. Rossiya va Xitoyning geopolitik maqsadlari o'zaro bog'liqdir. O'zbekiston Farg'ona vodiysini Toshkentga qattiqroq bog'lab olishi darkor. Bu esa qo'shni mamlakatlarga hech qanday noqulaylik tug'dirmasligi va malol kelmasligi lozim. Mana shu yerda O'zbekiston, Qirg'iziston va Tojikiston orasida uzviy aloqalar bo'lishi kerak. Eng muhim masalalardan yana biri esa oroldagi muammoni hal qilish va Farg'ona vodiysining unumdor yerlaridan oqilona foydalanishdir. Birlashgan Millatlar Tashkiloti hisob-kitoblariga ko'ra tez orada Farg'ona vodiysi aholisi 40%ga ko'payadi. Bu esa o'z navbatida hududdagi suv zaxiralarini ko'paytirish va joy masalasini hal qilishga ehtiyoj paydo qiladi. Bu o'lkaning kelajagi bor ekanligiga shubha yo'q. Muhimi o'lkadagi zaxiralarga o'ta katta bosim o'tkazilmasligidir. Qo'shni davlatlar bilan turli sohalarda hamkorlik qilish esa dunyoga yo'l ochib beradi. Shu o'rinda Orol muammosini qo'shni davlatlar bilan birgalikda hal qilishga urinish ham o'lkadagi munosabatlarni yanada mustahkamlab berishi mumkin. Mamlakat qo'shni davlatlar bilan birgalikda Orol muammosi va o'lkadagi suv kanallari masalasini hal qilib olishi darkor. Sababi ular orasida tabiiy zaxiralarni bo'lishib olish masalasi ham ko'ndalang turadi. Ushbu muammoning yechimini esa o'tmishdan izlash mumkin. SSR davrlarida boshlang'ich nuqtasi Tojikiston va Qirg'izistonda bo'lgan kanallar Qozog'iston, Turkmaniston va O'zbekistondan o'tishi atay reja qilingan.
Bunga javoban ushbu uch mamlakat qish mavsumlariga Tojikiston va Qirg'izistonni neft bilan ta'minlagan. Bu har qanday holatda g'alabaga olib boruvchi strategik yo'l edi. Afsuski, SSR parchalanib ketgach, ushbu reja ham kuchga chiqdi. Balki O'zbekiston ham o'z xalqining qulayligi uchun mana shu rejani qaytadan ishlab chiqishi mumkindir. Umuman olib qaraganda O'zbekistonni O'rta Osiyo markazida yotgan uyqudagi vulqonga qiyoslash mumkin. Shu bilan birga uning har bir yutug'i o'ziga xos mas'uliyat ham talab etadi. Mazkur omillar esa Toshkent olib borayotgan siyosat va ulkaning umumiy geosiyosatini tashkil qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat do'stlar. Omon bo'ling.